Muhtaram azizlar, bugungi asosiy mavzu islomda ayollarga munosabat deb ataladi. Mana shundan inshaalloh ma'nolarini, matnlarini eshitamiz inshaalloh. Muhtaram jamoat, dinimizda har bir insonni u xoh erkak bo'lsin, xoh ayol bo'lsin, jamiyatda o'ziga yarasha o'rni va hurmati bor. Alloh taolo har bir jins vakiliga uni jismoniy, ruhiy va ijtimoiy holatiga mos adolatlik munosabat, adolatlik martaba ato etgan. O'rni kelganda shariatimiz manbalarida ayolga bo'lgan munosabat qanday ekanligini o'rganib chiqish foydadan xoli emas. Dinimizda ayollarga munosabat qandoq, buni o'rganish foydadan xoli emas. Chunki musulmonlar ichida ayollarni qadrlaydigan, hurmatini joyiga qo'yadiganlar ko'p bo'lgani kabi, gohida ularni zaifligini iste'mol qiladigan va haqlarini poymol qiladiganlar ham uchrab turadi. Islom tarixiga nazar solsak, jahiliyatda ayollarni deyarli huquqlari bo'lmagan, ularni nafaqat merosdan mahrum qilingan, balki o'zlari bir buyum sifatida merosxo'rlar o'rtasida taqsimlangan. Tavba qildim. Insoniyat shu darajaga borgan ekanki, mana shu Yevropa tomonlaridagi ham, endi u paytda Yevropa deb ham atash qiyin bo'ladi u holatlarni. Mana shu Balqon tomonda Yunon faylasoflari, Arab faylasoflari, Fors faylasoflari xubam, kubam bular tortishuv qilgan, munosabat munoqasha qilgan. U bahsini sababi ayol kishi o'zi odammi, odam emasmi deydigan masalani o'rtaga qo'yishgan. Bu odammi, odam emasmi? Shu darajaga borgan insoniyat. Oxiri shunaqa gaplarni gapirganki, yo'q, bu o'zi odamga o'xshaydi-ku, bu buyum. Shunaqa munosabat qilishgan ayollarga nisbatan. Dinimiz kelib, bularni haqini, huquqini joyiga qo'ygan. Mana hozir eshitamiz. Hatto kelajakda qo'liga qurol olib jang balki o'zlari bir buyum sifatida merosxo'rlar o'rtasida taqsimlangan. Hatto kelajakda qo'liga qurol olib jang qila olmaydi. Asirga tushib bizni nomusimizni yerga uradi. Kambag'allikka sabab bo'ladi deb qiz chaqaloqlarni tiriklayin ko'mish tez-tez uchrab turgan edi. Kim agar qiz ko'rsa, o'shani olib borib ko'mib yorsa zo'r erkak hisoblangan ekan. Ana bu. Bir odam qiz ko'rgan bo'lsa, palonchi qiz ko'rganligini qo'ni qo'shni biladi. Qarindoshi biladi-da, olib borib ko'mib yorsa zo'r erkak ekan deyishgan ekan. Odam o'ldirsa, qizni ko'mib yorsa shunaqa holatlar bo'lgan ekan. Insoniyatni zalolatdan hidoyatga olib chiqqan dinimiz bu masalani ham adolatlik hal qilgan. Har gaplarda gapirayotib tuhmatlarni dinimiz to'g'risida. O'zi dinimiz o'rgatgan u haq-huquqni. Ayollarning huquqini dinimiz joyiga qo'ygan-ku. Alloh taboraka va taolo Qur'oni Karimda barcha insonlar jinsidan qat'iy nazar teng ekani va ularning bir jondan yaratilganligini bayon etadi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Ya ayyuhan nas اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء اي odamlar sizlarni bir jon bir odamdan yaratgan va undan jupta Havvoni yaratgan hamda ikkisidan ko'p erkak va ayollarni taratgan Robbingizdan qo'rqing. Ey odamzod, Odam alayhissalom Havvonidan yaratgansizlar, yaralgansizlar. Shu ikkovlardan erkak ayollar tarqagan. O'shani yaratgan Robbingizdan qo'rqing. Hamma bir xil. Ayollar islomda ona, opa singil, jupta halol va qiz sifatida hurmatlanadi.
ular meros oladi va meros qoldiradi. Uni islom qilgan, meros oladigan, meros qoldiradigan qilib islom qilgan. Nikohda roziligi so'raladi. Islom dini chiqqandan keyin ayol kishidan rozilik, rizolik so'rash boshqa joylarga, boshqa dinlarga tarqab ketgan ekan. Ungacha hech kim so'ramagan ekan undan rozilik. Rozimisan, norozimisan, u farqi yo'q ekan ularga. Hazrat payg'ambarimiz Rasululloh payg'ambar bo'lib kelib o'rgatdilar. Ularni rozi qilish kerak, ularni roziligi bilan bo'ladi degan tushunchalar, e'tiqod, odoblarini. Ular doim erkak qarindoshlari ta'minoti ostida bo'lishadi. Dinimiz shuna qildi. Uyda o'tirib, uyini xizmatini qilsa bo'lishligi, ularga shu narsa ruxsat berildi. Ko'chaga haydavorlaring, xotinlaringni demadi, ishlab boqlaring dedi. Shuni dinimiz o'rgatdi. Alloh taolo insonni yaratdi va boshqa jonzotlardan mukarram qildi. Bu mukarramlikda ayol ham, erkak ham sherikdir. Alloh tabarak va taolo shunday marhamat etadi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ در حقیقت بز آدم پرزندلرنی عزیز مکرم قلدک بعضی شرعی استثنالرنی خسابگه آلمگنده ایال کشی ارککلر بلن برابر دینگه عمل قلده او هم نماز اقیده او هم روزه تتده او هم بای بولسه زکات بیرده اینکان تابسه او هم حج قلده Alloh tabarak va taolo erkakiga nimani buyurgan bo'lsa, ayolga ham o'shani buyurgan. Lekin ba'zi holatlarda ularning uzri bor. Qiziq gaplar ko'p ichimizda. Yana aytib qo'yaylik, mana o'rni kelib qoldi. Ha, mana namozga turadi, 3-4tasi turmaydi. Yuringlar namozga. Odamlar to'planganda hech bo'lmasa yur namozga. Bizda deydi uzrimiz bor deydi. Uzr bo'lmasa ekan erkak kishida. Shunaqa debdi mana. Uzr ayollarda bo'lar ekan. Ayollar uzr desa tushunilar ekan. Erkaklar uzr, qanaqa erkak kishi uzr? Qanaqa uzr deyapsan? Noto'g'ri-ku bu. Ularga uzr bor, qaytanga erkaklarga uzr yo'q. Ularni qaytanga oshirib ham borgan bu sohada. Ularning imtiyozlari bor. Ayollar turli ibodat va yaxshiliklar uchun savob olishda ham erkaklarga tengdirlar. Ularga ham savob bo'ladi. Ularga ham savob teng yoziladi. Bu haqida Alloh tabarak va taolo shunday marhamat qilib tarjimasini o'qiyman. Alloh mu'minlar va mu'minalarga ostidan anhorlar oqib turadigan mangu yashaladigan jannat bog'laridagi yoqimli maskanlarni va'da qildi. Allohning yo'lida amal qilgan mu'minlar mu'minotlarga jannatda holat bir xil ekanligini va'da qilgan. Shetda ham ularni oqibatida erkaklar bilan tenglagan. Ayol kishiga Alloh tabarak va taolo ikki masalada mas'uliyatni yuklaydi. Biri jufti uchun ruhiy va ma'naviy xotirjamlik, sukunat bo'lish. Ikkinchisi farzandni dunyoga keltirish va unga g'amxo'rlik qilish mashaqqatlari. Mana shu ikkita narsani yuklagan. Birinchisi erkagini, erini, shuni ko'nglini olish, bir xursand qilish, bir ko'nglini topish, ikkinchisi bola tug'ish, unga qarash. Shunaqa vazifasi bor, shunaqa majburiyati bor. Boshqa narsa majburiyati yo'q. Shariatimizda shu zalvorli mashaqqatlar muqobiliga bir nechta masalalarda ayollarning ruhiy, jismoniy holati e'tiborga olinib, ularga ikrom ko'rsatilgan, yengillik berilgan. Birinchidan, hayotning turli jabhalaridagi javobgarlik mas'uliyatlarda erkakka yuklatiladi. Bu mashaqqatlardan ayollar ozod qilindilar. Bu haqida Qur'oni Karimda shundoq deydi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم
erkaklar, xotinlar ustidan oila boshlig'i sifatida doimiy qoim turuvchilaridir. Erkaklar oila boshlig'i sifatida doimiy qoim turuvchilaridir deganini Imom Nasafiy kannahum omirin va nohin kalvullotu ruoya lizalika samu qawoma deb o'rganlar. Ma'nosi erkak kishi qavomo deb atagan Qur'onda mana aytyapti. Qavomo degani erkak kishi davlat, viloyat rahbarlariga o'xshash rahbar bo'lganligi uchun oilada shunaqa rahbar bo'lganligi uchun uni qavomo degan. Bu degani erkak kishining so'zi so'zsiz rahbarlik maqomida qabul qilinish kerak degani. Uni tushuntiradi nima uchun unaqa bo'lganini. Nima uchun erkaklarga berganini aytadi. Sabab Alloh tabarak va taolo ularni ayrimlarini erkaklarni ayrimlaridan, ayollardan ba'zi xususiyatlardan ortiq qilganligi va erkaklar o'z oilasida o'z mulklaridan sarf qilib turishlaridir. Xudoyo erkak bilan ayolni farqini mana shu joyda aytadiki, erkak kishini ba'zisidan ba'zisi va umum ayollardan erkaklar afzaldirlar deb o'rgan. Erkaklarni ba'zisidan ba'zisi va umum ayollardan erkaklar afzaldir. Ba'zidan ba'zisi. Ba'zi erkak duradigor, ba'zi erkak quruvchi, ba'zi erkak o'qituvchi, ba'zi erkak dehqon, ba'zi erkak nonvoy. Kim nima bo'lgan bo'lsa Alloh qilgan shuni. Ota bu aytardi. Alloh agar nazar qilmasa mashina bozoriga dallol bo'lmaysan. Shu bor shu. Xudoyim fazil beradi, o'shani o'rganadi. Shu erkak kishini fazilati deydi. Yana birodarlar, Allohim aytayaptiki, ayollardan, hamma ayollardan, hamma erkaklarni afzal qilib qo'ydik deydi. Afzalligi. Erkak kishini aqli ayol kishini aqlidan ustun ekanligi bilan izohlangan. Unga katta dalil hamma kelgan payg'ambarlarning hammasi erkaklardan ekan. Birlarda ayol kishidan chiqqan payg'ambar yo'q ekan. Agar bo'lsa aytsin, palonchi payg'ambar bor ayol kishidan chiqqan desa aytsin. Bu bir. Ikkinchidan sahobalar, aziz avliyolar, ulug' mujtahidlar hammasi olim ulamolar erkak kishi. Birlarda ayol kishidan chiqqanini bilmaymiz. Agar bo'lsa aytinglar. Mana zamonaviy ilmlarni gapiring. Dunyoviy bilimlarni gapiring. Matematika, algebra, geometriya, kimyo, fizika degan fanlarni hammasini daholar erkak kishi. Lomonosov, Einstein. Nega bular erkak kishi? Bu aqli ustun degani ekan. Ikkinchidan, erkak kishini jismi baquvvat, uni shunaqa qilib yaratgan Allohim. Uni hamma biladi. Uchinchidan jiddiy masalalardan Allohim ayol kishini soqit qilib yuborgan. Masalan, urush bo'lsa erkaklar chiqadi, ayollarni chiqarmaydi urushga. Shu erkaklar mudofaga o'tadi. Erkaklar hujum qiladi. Mana Alloh taboraka va taolo nima uchun munaqa qilgan, nimaga baquvvat qilgan, nega jasur qilib qo'ygan, nega qo'rqmas qilib qo'ygan? Nega aqlli qilib qo'ygan, nega uddabron qilib qo'ygan desa oxirida javob beradi. Shu xotinini boqsin deb shunaqa qildik deydi. Xotiniga qarasin, oilasini boqsin, nafaqa qilsin. Muhtaram azizlar ko'rib turibsizki, ayol kishini maqomi, ayol kishini fazilati dinimizda o'rni-o'rniga qo'yilgandir. Inshaalloh bu mavzuga yana qaytamiz. Nasib bo'lsa keyingi jumalarda yana shu to'g'risida, yana shunga o'xshagan mavzular haqida suhbatlar bo'ladi. Allohim barchamizga tavfiq, rushd, hidoyatlar nasib aylagin.